Siz sevgan qo'shiq aynan shohona dasturda yangraydi. Lekin shunda oldindan savol bermoqchiman. Shahnoz aytingchi, mana siz turmushga chiqqansiz, to'g'rimi? Turmush o'rtog'ingiz sizga qaysi sovg'ani ko'proq taqdim etadi? Bayramda. Shirin so'zlar. Aynan shu shirin so'zlar nimadan iborat bo'ladi? Qanday so'zlardan? Juda yaxshi, mayli, bo'lishamiz. Bog'ning bir kichik siri bo'lib qolsin. Demak, hozir sizlar uchun siz sevgan qo'shiq Sen meni ishontir.